Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Borzi bolalar. Bugungi videomiz bolalar sevgidan kuygan Chabori degan nomli video bo'ladi. Xullas, bitta o'rtog'im Darmet onasiga va menga aytyapti. "Nima qizim boshini aylantiryapsan?" dedi. Yetdim. "Menga aytyapsizmi yo o'rtog'imga aytyapsizmi?" dedim. "Adashtirdingiz чё-то, yanga", dedim. Men ham boshim qichib qoldi. Yugurib kelib turib kim keldi yo'q. Keldimda qamalib ketdim reshotkaga. Hali 18 ga kirganim yo'q mani. Hayotimda bo'larkan deb o'ylanib qoldimda. Nima bo'lsa bo'ladi dedim. Bag'i o'rtog'im-u dedim. Nima qilardik? Borib dadasini yoniga bordik. "Amaki", dedim. "O'rtog'im qizingizni yaxshi ko'rib qoldi", dedim. Keyin aytyapti. "Hammang стройка ga turchi", dedi. Keyin men kulib yuboribman. Nima qilishni ham bilmadimda keyin. Bolalar, video ikkinchi qismida chiqadi bolalar, qolgani bolalar. 10 mingta layk qo'yinglar bolalar, chat. Bo'ldi, chat.